Toqimachilik mamlakat eksportidagi yetakchi tarmoqqa aylandi. Bu yil tarmoqdagi eksport hajmini 4,5 milliard dollarga yetkazish ko'zlangan. Shu maqsadda Savdo-sanoat palatasi tashabbusi bilan 200 nafarga yaqin tadbirkorlar Xitoy Xalq Respublikasidagi eng yirik toqimachilik uskunalari va texnologiyalari ko'rgazmasida qatnashmoqda. O'zbekiston va Xitoy o'rtasida bugungi kundagi yaqin hamkorlik yurtimiz tadbirkorlariga Chin o'lkasi bilan faol hamkorlik o'rnatish imkonini bermoqda. Shanxay shahridagi milliy ko'rgazmalar markazi 960 ming kvadrat metr, boshqacha aytganda qariyb 90 ta futbol maydoniga teng hududda to'qimachilik sohasidagi eng so'nggi texnologiyalar va uskunalar namoyish etilayotgan ko'rgazma. Unda 200 ga yaqin o'zbekistonlik tadbirkorlar ishtirok etmoqda. Maqsad bu yerdagi zamonaviy uskunalar va texnologiyalarni mamlakatimizga olib kirish. Prezidentimizni biz tadbirkorlarga yaratgan sharoitlardan tashqari tashqi siyosat ishlari ham bizga juda qulaylik yaratyapti. Ko'rgazmalarga kelishligimiz, imkoniyatlarni keng qilib berganligi bizga juda katta foyda beryapti. Bu yerda kelishdan maqsad korxonamizni kattaytirishlik, yangi texnologiyalarni qo'yishlik. Hozir shu jarayonda yurib, bir 300 ming dollarlik yana yangi dastgohlarni olish planidamiz. Bizga bu beradigan narsa shuki, hozir 5-6 ta chet davlatlarga 85-90% mahsulotimizni eksport qilyapmiz. Shu jarayonda yana ham oshirib, Yevropa davlatlariga ham eksport qilish maqsad niyatlarimiz bor. Ko'rgazmaning birinchi kuni amaliy natijalar bilan boshlandi. Tadbirkorlarimiz ishlab chiqarish quvvatlari va eksportni oshirishga xizmat qiluvchi uskunalarni xarid qilish bo'yicha aniq shartnomalarga erishdi. Trikotaj mato ishlab chiqarishda 15 ta texnologiya Lisfon kompaniyasidan oldik. Prezidentimiz tashabbusi bilan tashkil qilingan klaster tizimini yanada rivojlantirish uchun eksport darajasini yanada ko'tarish uchun hozir yana yangi mashinalar olishga shartnoma qilyapmiz. Muloqotlar davomida shu natijalarga erishildi. Yana 2 ta mashina olishga qaror qildik. 2 ta mashinani qiymati 110 ming dollar. Ko'rgazmada mamlakatimizning kichik va o'rta biznes vakillarining ham ishtirok etishi ular uchun katta imkoniyat bo'ldi. Yangi tadbirkorman. Oldin faqat o'zini yo'nalishiga ega bo'lgan katta tadbirkorlar, korxonalar ishtirok etgan bo'lsa, hozirda mana yosh tadbirkorlar ham bemalol ishtirok etib, o'zimizga kerak bo'lgan texnologiyalarga qiziqib olish imkoniyatimiz bor. Bu juda katta pavilyon, 2 ta 3 ta zavodni texnologiyalarini ko'rdik. 500 ming dollargacha ustanovlardan olmoqchimiz. 23 noyabrgacha bo'lib o'tadigan mazkur ko'rgazma mamlakatimiz tadbirkorlari uchun amaliy kelishuvlarga boy bo'lmoqda. Jahongir Mardonov, Sherzod Olmasov, Xitoy Xalq Respublikasidan Axborot 24 dasturi uchun maxsus tayyorlandi.